Aytsam ki, bunda emas. Shu tazohirot va yo e'tirozlar natijasida bizlar kuratiki Afg'onistonda Tolibon hukumati rasmiyatda tanilmagan va hech kishvar to hanuz Afg'onistonni va Tolibonni rasmiyatga tanimagan. Va bu o'zi ko'rsatadiki, ayollarni faoliyati va namoyishlari natija bergan. Men o'zim shaxsan, masalan, ko'p agar qo'limdan ko'p katta ish kelmasa ham, masalan, ko'p kichik bir shaklda, masalan, har vaqti kelib fursat bo'libdi va yo Afg'onistonda ayollar ko'p vaziyati xarob bo'lgan ekan va hanuz ham vaziyatlari xarobdi. Bir plakatni olib ko'cha tarin e'tiroz qilib sarakka chiqqanman va ayollarni sesini baland qilganman va shunday ham workshoplar berganman. Tomardimga ko'rsatsamki, Afg'oniston ayollari mana 3 yil bo'ldiki hovliga o'ltirgandilar va hech qanday haq huquqqa ega emasdilar. Ular mutaassifona iqtisodiy, farhangi va siyosiy lihozdan qiyinchiliklarga duchordilar va hech qanday jamoada naqshlari yo'qdi. Men fikr qilamanki, mana 3 yildan beri vaqtiki ayollar hovlida o'ltirgandilar. Ular fishora va stress hay ravoniga mavjud bo'lgandilar. Qilolatlar ki, u kishilikka imkonoti bor Afg'onistonga va Afg'onistondagi ayollarga bir himoyat hay ravonini anjom bersalar. Masalan, qilolatlarki bir jalsa, masalan, har necha vaqtga bir jalsa olib, ularga bir mashvaroi ravoniy bersalar ki, qanday bu vaziyatda tahammul qilsalar va qanday oyindaga musbat fikr qilib va hayotlarini idoma bersalar. Boshqa faoliyatlar yonida bu ayollar qilolatlarki onlayn kurslarni, onlayn maktablarni yo'lga tashlasalar va undan tashqari qilolatlarki o'sha kishvarda pantonlar bilan suhbatga bo'lsalar, aloqa bog'larsalarki, bu qizlarga bursiyalarni yo'lini imkoniyatini faraham qilsalarki, bu qizlar qilolsa Afg'onistondan tashqariga kelib bu yaxlarda o'z tahsillariga idoma bersalar. Va yonboshiga o'sha ayollar ki hozir Afg'onistondadilar va bir zaminiy hurfani masoyat qilsalar, ular qilolsalar bu tariqadan o'z iqtisodlarini bir tay baland yiltib va o'zlari o'zlariga zaminiy iqtisodni faraham qilsalar. 30-junda mana Doha nishasti bo'lib o'tadi. Orada gaplar bo'lki, Tolibondan ham da'vat bo'lgan ki, u nishasta shirkat qilsalar. Men boshqa nihodlar bilan tanishtiraman va ular bizlar hamma biz o'tirib bir girdi hamoylani va tazohirot u ta'simda yo'lga qo'ymoqdamiz ki, u 30-junda bizlar ularni muqobilida o'z sesimizni baland qilsak va aytsak-ki, Tolibon bilan muzokara qilish hech qanday natijasi yo'q va ular Afg'oniston mardumidan nimoyandalik qilmaydilar. Qo'ylarki bir inson ki Afg'oniston mavridiga yaxshi tasmim ololadi. O'zi biz mardum Afg'oniston boyat bu nishaslarda shirkat qilsalar va o'z tasmimlari borasiga bir fikr qilsalar.